Assalomu alaykum, hurmatli yoshlar. Bugungi sessiyamiz ishtirokchilari Yoshlar press-klubining navbatdagi soni yana e'tiboringizda. Bugun Yoshlar press-klubida Yoshlar ittifoqi tizimidagi bepul to'garaklar barcha yoshlar uchun mavzusida gaplashamiz. Dastlab bugungi sessiyamiz spikerlari bilan tanishib oling. Respublika Yoshlar markazi Xorazm viloyati bo'linmasi direktori G'ulomjon Rahimov. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish bosh boshqarmasi bo'lim boshlig'i mayor Abduhoshim Ziyodinov. O'zbekiston yoshlar ittifoqi muassisligidagi Respublika yoshlar markazi direktori Husniddin Mamadiyev. O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiy qism harbiy xizmatchisi Nurmuhammad Sattorov. Toshkent shahridagi 23-sonli mehribonlik uyi yetakchisi Nargiza Ziganshina. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 5-iyuldagi yoshlarga oid davlat siyosati samaradorligini oshirish va O'zbekiston yoshlar ittifoqi faoliyatini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi farmonida yoshlarni, ayniqsa ularning uyushmagan qismini 6 oygacha bo'lgan muddatda kasb-hunarga to'lovsiz o'qitish markazlarini tashkil etish belgilangan va shu asnoda O'zbekiston yoshlar ittifoqi tizimida bepul to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilganidan xabaringiz bor. Bugungi kunda ushbu o'qitish markazlarida to'garaklar qanday tarzda tashkil etilgan va ularning sifati qay darajada? Shuningdek, aynan ushbu to'garaklar yoshlarni qay tarzda o'ziga jalb eta olyapti? Eng muhimi, yaratilgan imkoniyat bepul to'garaklardan xalqimiz qay darajada manfaatdor? Bugun ana shu savollar muhokamasi Yoshlar press-klubida. Dastlab press-klubimiz sessiyasini O'zbekiston yoshlar ittifoqi tizimidagi yoshlar markazida tashkil etilgan bepul to'garaklar faoliyati haqidagi mulohazalar bilan boshlasak. Yoshlar markazlari bugungi kunda respublikamizni o'sha barcha hududlarida tuman markazlaridan tashqari chekka hududlarda ham tashkil qilinishi ham bir o'ziga xos natija. Bundan tashqari bugungi kunda yoshlar markazlarida aynan yoshlarimizni soni kundan kun oshib borayotganligi va bu yoshlar markazlarida bepul to'garaklar o'sha 26 turdagi to'garaklarimiz mavjud bo'lsa 6 yo'nalishda aynan bu to'garaklarga qiziqishlarning yoshlar o'rtasida ortib borayotganligi ham o'ziga xos bir natija deb aytib o'tishimiz mumkin. Hozirgi kunda 2500 dan oshiq to'garak guruhlarimiz mavjud bo'ladigan bo'lsa respublika bo'yicha guruhlardagi yoshlar soni 160 mingga yaqinlashdi. 2018-yil natijalari ko'radiga qarab xulosa qiladigan bo'lsak, 90 mingga yaqin yoshlar bugungi kunda o'sha tashkil qilingan yoshlar markazlaridagi bepul to'garaklardan aynan tahsil olib, bilim olib, bugungi kunda mustaqil hayotga o'zini turli erishgan yutuqlari, bilimlari natijasida hozirda faoliyatlarini yoki qiziqishlarini yo'naltirib kelmoqda. Bugungi kunda respublikamiz bo'yicha juda ko'plab to'garaklar faoliyati yo'lga qo'yilgan, pullik to'garaklar, bepul to'garaklar. O'zbekiston yoshlar ittifoqi tizimida tashkil etilgan yoshlar markazidagi to'garaklar boshqa to'garaklardan nimasi bilan ajralib turadi? Umuman olganda, bepul, pullik degan tushuncha har bir jamiyatda mavjud. Hozirgi kunda e'tibor bersak, jamiyatda ota-onalar bozor iqtisodiyoti sharoitidan kelib chiqamizda pullik to'garaklarga ko'proq e'tibor qaratamiz. Misol uchun o'sha Xorazm viloyatida, Qoraqalpog'iston Respublikasida, Namangan, umuman boshqa ko'plab hududlarimizda bir yaxshi holat yuzaga kelgan hozirgi kunda. Aynan bepul to'garaklarda faoliyat yuritayotgan soatbay haq tarzda ishiga oylik maosh oladigan to'garak rahbarlarimiz pullik xizmat ko'rsatish, ya'ni repetitorlik deymiz, o'sha yo'nalishda ham aynan faoliyat yuritadi. Lekin afsuski, ba'zi ota-onalarimiz pullikka o'rganib, farzandini bepulga emas, pullikka. Aslida o'qituvchi bitta odam. U bizda ham ishlaydi, ya'ni bizda ham vakilimiz, bizda ham xodimimiz va o'sha mas'uliyati cheklangan jamiyat qaysidir o'quv markazini ham vakili. Dars o'tish uslubi ham bir xil. Dars o'tish uslubi ham, bilim berish darajasi ham bir xil. Demoqchimizki, hozirgi kunda davlatimiz tomonidan, umuman o'sha yoshlar ittifoqi tomonidan tashkil qilingan bepul to'garaklarni sifati juda ko'pgina joylarda o'ziga xos natija bergan. Buni misol qilib aytishimiz mumkin. 2018-2019 o'quv yilida mana yoshlar ittifoqini bepul to'garaklarini yakunlab, tamomlab, hozirda talabalik baxtiga bu muyassar bo'lgan 90 ga yaqin, aniqroq aytadigan bo'lsak 84 nafar
o'quvchilarimiz, to'garagimiz a'zolari oliy ta'lim muassasasiga to'lov kontrakt yoki davlat granti asosida o'qishga qabul qilingan. Bundan tashqari bunga o'xshash natijalarimiz juda ham ko'p. Demoqchimizki, bepulligiga qarab emas biz, uni aholini bepul ta'lim berib jalb qilishmasi, sifatini oshirib jalb qilishni biz hozir oldimizga asosiy maqsad qo'yib olganmiz. Aynan shu javoblaringizdan keyin ko'pchilikni bir savol o'ylantirmoqda, ya'ni ana shu to'garaklar asosan qaysi yo'nalishlarda faoliyat olib boradi va to'garaklarga kimlar jalb etilishi mumkin? Masalan, yosh chegarasi qo'yilganmi? Asosan yoshlar ittifoqi tizimidagi bepul to'garaklar bir qancha yo'nalishlarda faoliyatini olib boradi. Kasb hunar yo'naltirgan yo'nalishimiz, keyin fan ta'lim, keyin sport, servis yo'nalishlarda faoliyat olib boradi. Bizda 10 yoshdan 35 yoshgacha yoshlar jalb qilish belgilangan bo'lib, istisno tariqasida xohish istagi bo'lgan fuqarolar murojaat qilsa, ularni ham o'qitish nazarda tutilgan. Asosan qaysi yo'nalishlarga ko'proq yoshlar murojaat qilmoqda? Asosan kasb hunar yo'nalishlariga yoshlar ko'p jalb qilinib kelyapti, hamda til to'garaklariga ko'p qamrov. Bizda hozircha kasb hunar to'garaklari bularga sartaroshchilik, pazandachilik, tikuvchilik, to'quvchilik, ana shularga yoshlar ko'p qatnovi, qamrovi ko'proq amalga oshirib kelyapti hozirgi vaqtda. Mana hozir bepul to'garaklar haqida gapirib o'tdingiz. Ochig'ini aytish kerak, ayni kunda bu bepul to'garaklardan barcha ham xabardor emas. Nimagadir yoshlarimizni ayrimlari bu to'garaklarga jalb etila olmayapti. Bunga sabab nima deb o'ylaysiz? Masalan, ko'pchilikning xabari yo'q bepul to'garaklar tashkil etilgandan. Bizda yana bitta tizim yo'lga qo'yilgan to'garaklarga yoshlarni jalb qilish bo'yicha. Asosan targ'ibot orqali jalb qilamiz. Mahallalarda, mahalla fuqarolar yig'inlari bilan hamkorlikda, hattoki shunday to'garak rahbarlarimiz bor, uyma-uy kirib targ'ibotini qilib kelmoqdamiz hozirda. Targ'ibot qancha yaxshi bo'lsa, shu to'garaklarga qamrov ham shuncha ko'p bo'ladi deb o'ylaymiz biz hozir. Shu o'rinda yana bir bu masalaga alohida bir to'xtalib o'tish kerak, sababiki bugungi kunda o'sha yoshlarimizni yuksak ma'naviyatli bo'lib tarbiyalanishiga ba'zi hollarda ota-onalarimiz ham to'sqinlik qilmoqda. Buni qanday izohlayman? Ba'zi ota-onalar deb alohida ta'kidladim buni. Misol tariqasida o'sha turli televideniya kanallari bor. Televideniya kanallaridan berilayotgan kinolar mavjud. Filmlar, turli xorij davlatlarining filmlari. Ular o'zini vaqtini yoki o'sha farzandini vaqtini serial bilan o'tkazishga juda ko'p bora guvoh bo'lmoqdamiz. Aniq misol aytaman. Har qanday o'quvchiga chaqirib keling, yoziling, mana bunaqa degan narsani birinchi bor murojaat qilganda to'garaklaring pullimi deb so'raydi. Bepul desak ishonmaydi. Biz buni televideniyadan, maktablarda, kollej, mahalla bandligi ta'minlanmagan yoshlar gavjum hududlarda juda ko'p e'tibor bilan targ'ibot qilib chiqqanmiz. Lekin bu targ'ibotimizni samarasi kam. Demoqchimizki, o'sha qadrli ota-onalarga shuni bir alohida taklif sifatida ham aytib o'tardik, o'sha filmlarni o'rniga boyaga yuqorida keltirib o'tgan kanallarda yoshlarga oid yo'nalishlarni ko'rsatish bilan qiziqtirish va bizni o'sha tuman hududlarimizdagi yoshlar ittifoqini tegishli kengashlariga murojaat tariqasida har qanday yo'nalishda jalb qilishda bizni nafaqat to'garaklarimiz, yoshlarimiz uchun juda ham ko'plab imkoniyatlarni aynan ota-onani o'zi xabardor qilishi menimcha juda ham o'rinli va bizni ishimizni ham osonlashtirardi va yoshlarimizni qamrab olish darajamiz ham yanada oshardi. Bepul bo'lishni asosiy maqsadi barcha yoshlarni qamrab olish. Qaysidir yoshlarda yoki puli, ya'ni iqtisodiy imkoniyati mavjud yoki mavjud emas, emas, barcha yoshlar. Shu sababli ham biz juda ko'p yoshlar ittifoqini targ'ibotlarda, umuman chiqishlarida e'tibor bersangiz, shiorlarida barcha yoshlar e'tiborimizda. Aynan prezidentimiz o'sha har bir O'zbekiston farzandi meni farzandim degan nima deymiz? G'oyadan kelib chiqqanligini ham kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Ana shu yoshlar markazlari har bitta tumanda bittadan, to'g'rimi? To'g'ri. Yaqinda mana shu mavzu bo'yicha bir yurtdoshimiz quyidagi fikrlarni aytib o'tdilar. Ya'ni bepul to'garaklardan xabardormisiz desam, bilasizmi, bu haqda eshitgandim, boshqa harakat qilib ko'rdim, lekin mening uyim uchun uzoqlik qildi. Chunki har bitta tumanda bitta dona ekan deb aytib o'tdilar. Masalan, har bitta mahallada ana shunday to'garaklar bo'lsa, nazarimda yaxshi bo'lardi. Masalan, uydan mahallaga chiqib, o'sha to'garaklarni tahsil olish osonroq yoshlar uchun. To'g'ri. Bu siz aytayotgan narsa, ya'ni yoshlarimiz murojaati bo'yicha
Osha Vazirlar Mahkamasini 2017 yil 28-oktyabrdagi 12-14 farmoyish asosida aynan yoshlar ittifoqiga har bir hududdan bitta kasb-hunar kolleji binolari tekin foydalanish tarzida ya'ni to'garaklar yoshlar markazlarini tashkil qilish uchun ajratilgan. Va bugungi kunda bu binolardan samarali foydalanib kelinmoqda. To'garaklar barcha yoshlar markazlari, ya'ni o'sha barcha tuman markazlaridagi yoshlar markazlari tashkil etilgan. Va bundan tashqari yuqorida keltirib o'tgan masalalaringiz hududlarda juda ham keng rivojlangan. Bizda Xorazm viloyatida Toproqqala massiv bor, eshitgan bo'lsangiz. U Xazaras tumaniga qarashli, tuman markazidan 300 km uzoqda joylashgan. O'sha joyda bitta kollej bor, ana shu kollejning binosida hozirgi vaqtda 4 ta to'garak faoliyat yuritib kelyapti shu kollejni binosidan foydalanib. Lekin u bino bizni tasarrufimizda foydalanish uchun ajratilmagan bo'lib, ana shu qo'shimcha xat va qo'shimcha shartnoma bilan shu ta'lim muassasasi bilan kelishilgan holda amalga oshirib kelmoqdamiz hozirgi vaqtda. To'garaklar yana qayerlarda tashkil etiladi? Faqat yoshlar markazidami? Endi to'garaklar hozirgi vaqtda faqat yoshlar markazida emas, jazoni ijro etish muassasalarida, keyin mehribonlik uylarida, keyin harbiy qismlarda tashkil qilingan. Birinchi bosqichi mana Toshkent viloyati Zangiota tumanida tarbiya koloniyasida to'garak tashkil qilinib amalga oshirilib kelingan. Bu bo'yicha Ichki ishlar vazirligi jazoni ijro etish muassasalar boshqarmasi bilan qo'shma qaror imzolangan hamda yo'l xaritalari ishlab chiqilib, shu yo'l xarita bo'yicha ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Jazoni ijro etish muassasalarida bu qanday joriy etilmoqda? Yoshlar kelajak bunyodkori. Bunyodkor yoshlarni tarbiyalash uchun esa mana bu kabi to'garaklarni tashkil etish albatta o'z o'rnida kerak va lozim va zarur. Bu kabi xalqsiz siyosat albatta jazoni ijro etish tizimini ham chetlab o'tayotgani yo'q. Xususan yaqinda mana shu O'zbekiston yoshlar ittifoqi hamda jazoni ijro etish bosh boshqarmasi bilan hamkorlikda jazo muddatini o'tayotgan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni kasb-hunarga o'rgatish, kelgusida tadbirkorlik faoliyatini to'g'ri yo'lga qo'yishini ta'minlash maqsadida qo'shma qaror imzolandi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi muassisligidagi Respublika yoshlar markazi bilan hamkorlikda mazkur qo'shma qaror imzolangach o'sha mazkur markaz rahbari Husnul aka Mamadiyev bizning tasarrufimizdagi Zangiota tumanida joylashgan tarbiya koloniyasiga tashrif buyurib, o'sha bevosita o'sha joyda tarbiyalanayotgan, jazo muddatini o'tayotgan yoshlar bilan uchrashuv o'tkazib, bir guruh vakillari bilan tashrif buyurdilar. Targ'ibot tadbirlari o'tkazildi. Bizni quvontirgani targ'ibot tadbirida o'sha joyda jazo muddatini o'tayotgan tarbiyalanuvchi yoshlar 100% o'zlarini mana shu narsada ishtirok etish taklifi bilan chiqishdi. Qolaversa bitta ikkita to'garakni tanlamasdan ba'zilari 5 ta to'garakda ham ishtirok etish taklifi bilan chiqqanligi nafaqat bizni balki o'sha markaz rahbariyatini ham quvontirdi. Demakki, bu kabi tadbir kelajakda boshqa jazoni ijro etish muassasalarida ham joriy etilishini degan fikrga keldik va albatta kelgusida bu kabi to'garaklarni boshqa jazoni ijro etish muassasalarida jazo muddatini o'tayotgan yoshlarni ham jalb qilish maqsadida tashkil etiladi. Qolaversa mazkur qo'shma qarorga asosan yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Ushbu yo'l xaritasida qarorda belgilangan vazifalarni bosqichma-bosqich amalda tatbiq etish ko'zda tutilgan bo'lib, ya'ni o'sha jazoni ijro etish muassasalarida jazo muddatini o'tayotgan yoshlar ozodlikka chiqqach yoshlar markaziga yo'naltiriladi. Markazdan maxsus bir vakil biriktirilib, uning o'sha kelgusida o'zi tanlagan, o'zi xohlagan o'sha jazo muddatini o'tash jarayonida olgan, o'rgangan kasb-hunari bo'yicha ishga joylashtirish, to'g'ri yo'l tanlash uchun o'sha yoshlar markazidan biriktirilgan vakil uni o'sha hayotini to'g'ri yo'lga boshlashda ko'maklashadi. Bu esa o'sha kelgusida jinoyatchilikni oldini olish, ularni qonunga hurmat, itoatkorlik ruhida tarbiyalashga albatta xizmat qiladi. Bir narsani ta'kidlab o'tishni istardim. Jazoni ijro etish muassasasi u jazolash maskani emas, aslida tarbiya maskani. Biz bugungi kunga qadar ham bu kabi tarbiyaviy ishlarni amalga oshirib kelinyapti. O'sha boshqa jamoatchilik vakillari, diniy qo'mita, ma'naviyat ma'rifat markazi, lekin bu yoshlar markazining tashabbusi, taklifi bilan ushbu to'garaklarning tashkil etilganligi kelgusida o'sha yoshlarimizni to'g'ri yo'lni tanlashda albatta katta bir tayanch bo'lishi shubhasiz. Agar o'shalarni ham
من موضوعان آزمینه کینگ را یارتش ماست تاکید لامعشی من که اترگان یوش دارم از گه نامون از فتی آکی بزن تماشا خلیت کن تینه تماشا بین یوش دارم از گه یخوار دستون دکه ایت کن لردیک تربیت دان آزمینه یتبار دچیت خلیت کن یوش دارم از گه اگر اشلر گه هم وقت داد تربیت تور بیارلیب تو گرگلر گه جلب ایت لگنه دیده بگن گه کنده منشو اش یوش دارم بگن تربیت ماست است تربیت لینت کن یوش دارم از هم کوکرگلر ده منم ده شادا شادا میدالر بلن کولر ده دیپلم لر بلن بگن گه سخنده اترگان بولش دار ممکنه ده افسوس که اش بر پایت لر ده بر گنا خطا تفایل بگن تربیت ماست است جزا اوتی هست لیکن اشانیم اعتبار دان چیتی ماست دیگه دولت ما دین اعتبار دی کن لیگه منم ده تو گرگلر دین جزا آن اجرایش ماست لر گه قدر کرب برگان لیگه کیلچکت اش پریزیدنت ما بی واسطه تکل لر دیک یوش لر کیلچک بنیادکار یعنی بنیادکار یوش دارن وایگیت خدمت میکنه خدمت کرد. بس جزآن اجرای تشم مؤسسه ده بودیک، اش بالر کالونیاس تربیه مؤسسه ده ام بودیک، اوندان تاشکاره ایاللر تربیه مؤسسه ده ام بودیک، ایاللر تربیه مؤسسه ده اش بریز 90 تالیک زالده کیسکشل زالد بریز 90 تا محکوملر موجوده کن، شونده سوال بردیک که کیم خارجی تلیا قزاقشته بودند، خامم میان دب جواب بیاد، کیم بلاده دسک برکشی جواب بیاد. Turib shunaqa ingliz tilida biz bilan gaplashdi mahkuma. Endi bu narsani bizni hayron qoldirgani bu til bilan hozir bir ta'riflab berish qiyinroq deb o'ylayman. Va o'sha yuqorida keltirib o'tganda o'sha tarbiya muassasasida, bolalarning tarbiya muassasasida Zangiota tumanidagi bu joydagi yoshlarni ko'rib bitta narsani juda ham to'g'ri keltirib o'tdilar. Bunda faqat biz aybdormiz. ular bizni xatoyimiz evaziga ya'ni biz ota-onalar, kattalar, mas'ullar, maktablarda, kollejlarda, boshqa joylarda, mahallada, umuman yoshlarda uni bandligini ta'minlash bo'yicha, uni yo'naltirish bo'yicha biz e'tiborsizlik qilganimiz evaziga uni tafakkuriga boshqa g'oya, boshqa mafkura kirib olgan yoki boshqa tashvishlar bilan shug'ullanib qolgan va natijada xato qilgan, kamchilikka yo'l qo'ygan va bugun o'sha biz borib ularni to'g'ri yo'naltirish uchun harakat qilayotgan mutasaddilar bilan birgalikda boshlamoqchi bo'lgan ishimizni o'ziga xos bir tarbiyaga muhtoj inson bo'lib turganligini ko'rishimiz mumkin. Bugungi kunda yoshlarni jinoyatchilikka bilib-bilmay yo'l qo'yishlariga asosiy omil, sabab nima deb o'ylaysiz? Yuqorida Husnoy aka ta'kidlab o'tdilar, oilaviy muhitni, oiladagi tarbiyani biz ko'p bor ota-ona yoki ta'lim muassasasini aybdor qilamiz. Oilada tarbiya topadi farzand. O'sha oila muhitida o'sadi. Lekin bevosita mahalla ko'y ham bunga aloqadorligini unutmasligimiz kerak. Negaki, oilada biz tarbiya bersak, bu yaxshi, bu yomon deb o'rgatsak-u, lekin atrofdagi o'sha mahalla ko'ydagi e'tiborsizlik, ya'ni bu mening bolam emas deb qarashning natijasi buning ko'pchiligi. Ya'ni o'sha do'sting kimligini ayt, men sening kimligini aytaman degan naqol bejizga aytilmagan. Nimagaki o'sha do'st tanlashda adashishi ko'pchilikdi. O'sha xo'p, o'rinda savol tug'ilishi tabiiy. O'sha do'stining jinoyatchi bo'lishiga nima sabab bo'ldi degan savol tug'ilishi ham o'rinli. Uni ham o'sha bir paytlardagi yuqorida ta'lim olishida yoki bir bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishiga ota-onaning biroz e'tiborsizligi, o'sha darsdan qaytgach to'garaklarga yoki ma'lum bir o'quv mashg'ulotlariga jalb etmaganligi deydigan bo'lsak, balki o'sha paytlar bu kabi bepul to'garaklar bo'lmagandi. Shu bois men bo'sh vaqtimda ko'cha-ko'yda o'tkazdim deyish deb e'tiroz bildirish haqli u bola. Quvontiradigan holat yildan yilga yoshlar o'rtasidagi jinoyatchilik soni kamayayotganligi. O'sha tarbiya koloniyasini oladigan bo'lsak, bugungi kunda jinoyat sodir etib tarbiyalanayotgan yoshlar soni kun sayin kamayayotganligi quvonarli hol albatta.